Imzo. Ushbu ajoyib loyiha mamlakatimiz bozorlarida yetakchilik qilib kelayotgan Akfa plastik va alyumin profillar mahalliy kompaniyasining innovatsion g'oyasi hisoblanadi. Qisqa muddat ichida Imzo brendi o'zining turli xildagi sifatli mahsulotlari bilan xalqimiz orasida juda ommalashib, ularning ishonchini qozonishga ulgurdi. Bugungi kunda yurtimiz bo'ylab fabrikaning showroomlari hamda dilerlik markazlari mijozlar uchun xizmat ko'rsatib kelmoqda. 15 sentyabr kuni ularning qatoriga Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida joylashgan yangi dilerlik markazi qo'shildi. O'zida Imzo showroomini mujassam etgan markazning ochilish marosimida muxbirimiz ham ishtirok etdi. Bugungi kunda Imzo mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirish yo'lida shaxsan qadamlar tashlab, kichik biznes vakillari o'rtasida o'zaro birdamlik maydonini shakllantirib kelayotgan ulkan loyihalardan biri hisoblanadi. Endilikda ushbu oilaga Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida joylashgan, o'zida Imzo showroomini mujassam etgan dilerlik markazi ham qo'shildi. Yangi majmuaning ochilish tadbiri haqiqiy bayramona kayfiyatda o'tdi. Unda Nukus shahri hokimi, yangi majmua rahbariyati hamda fuqarolar ishtirok etdi. So'zga chiqqanlarning barchasi o'zida zamonaviy profillar namunasini mujassamlashtirgan showroom Nukusliklar uchun haqiqiy sovg'a bo'lganini qayd etishdi. Tabrik so'zlaridan keyin Imzo kompaniyasi mutasaddilari tomonidan yangi dilerlik majmuasining guvohnomasi topshirildi. Shundan so'ng esa alvon tasma kesilib, savdo markazi rasman ochiq deb e'lon qilindi. Qayd etish joiz, yangi showroom tayyor mahsulotni ko'rish, uning sifati va mustahkamligini tekshirish, eng asosiysi esa mijozlarning didini aniqlash imkoniyatini beradi. Mana bugun Nukus shahrida katta bayram, mana Imzo kompaniyasining diler sifatini Nukus shahrida ochishga erishdik. Endilikda Qoraqalpog'iston Respublikasi aholisi Nukus shahrimizda Imzo showroomga kelib, o'zining uyiga mingdan ortiq eshik romlari mos keladiganlarini tanlab olishlari mumkin. Yevro standartlariga to'liq javob beruvchi mahsulotlar buyurtmachilarning istagiga ko'ra turli rang va o'lchamlarda taklif etilmoqda. Hozirda O'zbekiston bo'yicha Imzo Akfa kompaniyasining sifatli mahsulotlarini taqdim etuvchi 50 dan ziyod rasmiy showroom va 100 likdan ortiq biznes sheriklar mavjud. Birgina avgust-sentyabr oylarida Buxoro, Navoiy, Qo'qon, Surxondaryo viloyatining Denov shahri, Qashqadaryoning Qarshi va Shahrisabz shaharlari hamda Qoraqalpog'istonning To'rtko'l tumanida ham kompaniyaning showroomlari mijozlarga o'z eshiklarini ochdi. Bugun ularning qatoriga Nukus shahri ham qo'shildi. Imzo Akfa kompaniyasi o'z rasmiy showroomlarini respublika miqyosida ochishda davom etmoqda. Kechiginda Qoraqalpog'iston Respublikasining To'rtko'l tumanida ochilgan bo'lsa, bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida ochilishini guvohi bo'lib turibmiz. Qoraqalpog'istonda ulkan bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. O'ylaymizki, ushbu bunyodkorlik ishlarida Imzo Akfa kompaniyasi o'zini sifatli Yevropa standart mahsulotlari bilan o'z hissasini qo'shadi. Qoraqalpog'iston xalqi uchun o'zini sifatli mahsulotlarni yetkazib beradi. Bir so'z bilan aytganda, tadbirga tashrif buyuruvchilar Imzo Akfa yuqori texnologiyali eshik va romlar ishlab chiqish sohasida O'zbekistonda uzoq kutilgan muvaffaqiyatli loyiha ekaniga ishonch hosil qilishdi. Sababi kompaniya mahsulotlari qisqa muddat, ya'ni 2 yil davomida mijozlar ishonchini oqlashga ulgurdi.